Bemorlarni ziyorat qilish fazilati va ularni qalbga xursandchilikni kirishi borasida Rasul akram alayhissalomdan hadisi qudsiyda shunday marhamat bor. Imom Muslim rivoyatida Alloh taolo qiyomatda bandaga aytar ekan: "Men kasal bo'lganimda meni ko'rgani kelmading." Shunda banda: "Ey Robbim, sen axir olamlarning parvardigori bo'lsang, qanday qilib sen kasal bo'lasan-u seni men ko'rgani boraman?" deganda Alloh taolo aytar ekanki: "Sen falonchi bandani kasal ekanligini eshitmaganmiding? Bila turib, seni qarindoshing, do'sting, yaqining bo'la turib, uni ko'rgani bormading. Agar o'sha odamni, o'sha bemorni borib ko'rganingda, uning huzurida meni topgan bo'larding" deb Alloh taolo qiyomatda bemorni, biz uchun yaqin bo'lgan bemorni borib ko'rmaganligimiz uchun Alloh taolo minnat qilar ekan. "Meni bemor bo'lganimda borib ko'rmading." Demak, o'sha bemorni borib ko'rsak, uni huzurida biz Allohni topar ekanmiz-da. Hozirgi kunda shu narsalarga guvoh bo'layapmizki, azizlar, ba'zi bir keksayib qolgan otalar, onalar, yaqin qarindoshlar yoki umuman mana shunaqa holat, bemorni borib holidan xabar olish sal pasayib boryapti.